Kim hozir mana bu коробка da ichida nima borligini aniqlasa, mendan sovg'a oladi. Ey, menda ham коробка lar bor. Sovg'alar ko'p. Siz o'zingiz nima deb o'ylayapsiz? Nima bor deb o'ylayapsiz ichida? Men ham bilmayman ochig'i. Nima borligini. Qiziqyapman lekin. Nima bor? Холодильник bor. Suv qo'yadigan bor, nima edi bunda? Topolmadingiz. Bo'la kir mashina bor. Kir mashina emas. Qani дальше ketdik. Aka, Pul berma. nima bor? Pul berma. Nima bor deb o'ylaysiz? Холодильник, мини холодильник. Не угадай. O'ylab ko'ring. Odam bormi demak? Кондиционер может такой стоять? Не совсем. Ну почти. Подарки ekanda siz topsiz. Аристон. Не совсем. Не совсем. Yana. Либо маленький холодильник. Так, если холодильник, то двухкамерный? Нет, маленький. Не, не угадали. Hammaga kerak bu. Hammaga uyga kerak ekanda, Ha. to'g'ri. Qani bir Бытовой da ichida. Бытовой, lekin unaqa emas. Бытовой emas. Мини холодильник mi? Lekin Qani, qani, qani. topolmadingiz. Bunaqa uchib bo'ladimi? Mayli, bitta sovg'a berib yuboring. Rosa harakat qildingiz, topolmadingiz, mayli. Kelayotgan yangillar bilan. Aka, Konditsioner deb o'ylaylik aka. Konditsionermi? Qani, bismillah. Aka, nima bor deb o'ylaysiz? Yangillar bilan kelayotgan. Nima bor ekan ichida? Yo'q, кулер emas, кулер emas. Juda ham ko'p o'yladi. Nima ekan? Sovg'a Qani, beradi. qani, qani, qani. Manga o'xshagan odam o'lib qoladi buni ichida hozir. Почти topdi, почти topdi. Почти topdi. O'ligimi, tirigimi? Tirigi? Tirigi. Yo, topolmadingiz. Ne? Sizga. Kelayotgan yangillar bilan. Пылесос. Yana bitta. Пылесос. Hech narsa yo'q. 60 kilo kim olib keladi, ayting? 60 kilo ichida серьёзно aytyapman. 60 kilo qaysi ahmoq olib keladi? U Man ahmoq olib keldim shuni. Yo'q. Buning ichida o'tiradigan divan bor. Yo'q, topolmaysiz, topolmaysiz. Texnika. Влажный воздух. Живой или мертвый? С наступающим. Odamchami? Gapiryaptilar-da, qorbobo o'tiribdi, ichida qor. Xo'p. Коробка ni qanaqa qanaqa chiroyli. Даже жалко ochish bor buni. Nay, nay, nay. Ha. Qani beringchi ana uni. Oh, Qalay bo'ldi qorbobo? вообще, четкий. Sizga yoqyaptimi? Yana bitta qani. Bizni neta archamiz xiyit qildik, barchamiz yonib ketdi archamiz, prezident bo'ldik barchamiz. Marhamat. Marhamat. Mana. Rahmat. Bu siz победитель imizsiz. Siz topdingiz. Ichida divan bor. Qayerdan bildingiz? To'g'risini ayting. Intuitsiya. Uyga qo'yarmiz mana shunaqasini? Albatta. Okey. Endi uyingizda divan bormi? Bor.